Ana endi ko'rsatiladigan, tushuntiriladigan mavzumiz matematikada kasrlar mavzusining bir bo'limi, ya'ni cheksiz davriy o'nlik kasrlarga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, cheksiz davriy o'nlik kasrlar o'zi nima va ularni qanday qilib oddiy kasr ko'rinishiga aylantirish mumkin degan savollarni ko'rib chiqamiz. E'tibor beramiz, cheksiz davriy o'nlik kasrlarni biz asosan ikkita nima desa bo'ladi? Ikkita turga bo'lsak ham bo'ladi. Birinchisi sof davriy o'nlik kasrlar, ikkinchisi aralash davriy o'nlik kasrlar. E'tibor beramiz, agar bizga ma'lumki biror bir a sonini bo'ladigan bo'lsak, biror bir b soniga, ya'ni a taqsim b ko'rinishda ham bo'lishi mumkin. Demak, qandaydir s tadan tegib, ana undan so'ng bir xil sonni cheksiz takrorlanganligini ko'rishimiz mumkin. E'tibor bering. Biror bir a sonini ikkinchi bir b soniga bo'lganda nechtadandir tegib, undan so'ng bir xil sonning cheksizlikkacha davom etishini ko'rsak, bu davriy sonligini tushunishimiz mumkin. Ana endi biz mana shu cheksizlikkacha takrorlanayotgan sonni qisqaroq qilib qavs ichiga yozib qo'yamiz. Ha, e'tibor bering. Bu davriy kasrlarni butun qismdan so'ng virguldan keyin qavs ichida biror bir son yozilsa, demak biz buni davriy son deb tushunamiz. E'tibor bering. Demak, davriy son deb tushunar ekanmiz va biz bularni qanday qilib kasrga aylantiramiz? Butun qism butun qismiga yoziladi. Davrdagi son suratga yoziladi. Mahrajga doim 9 raqam yoziladi. E'tibor bering. Mahrajga doim 9 raqam yoziladi. Xo'p, savol tug'iladi. Bitta 9 yoziladimi, ikkitami, uchtami va hokazo. E'tibor bering, 9 larda nechtaligi davrdagi raqamlarga bog'liq. Davrda bir xonali son bo'lsa bitta 9, ikki xonali bo'lsa ikkita, uch xonali bo'lsa uchta va hokazo. E'tibor beramiz, bu sof davriy o'nlik kasrlarga misol bo'layapti. Ikkinchi holatda, agar biror bir a sonini bo'lsak b soniga, ya'ni a taqsim b holatda kelishi mumkin, ya'ni s tadan tegib m soni, ana undan keyin cheksizlikka n soni ketishi mumkin. E'tibor bering, buni mohiyati nima? S butun, m davrda n. Ha, bu aralash davriy o'nlik kasr deyiladi. Sabab aralash deyilishining sababi mana bu yerda bir xil sondan tashqari m soni aralashib qoldi. Demak biz buni aralash davriy o'nlik kasr deb ataymiz. Xo'p, bu qanday holatda kasrga aylantiriladi? Butun qism to'g'ridan to'g'ri butun qismiga yoziladi. Diqqatni e'tibor bering. Aralashgan son bilan davrdagi son yonma-yon bitta son sifatida yoziladi. O'rtada ko'paytiruv holati yo'q. Yana tushuntiraman. Aralashgan son bilan davrdagi son yonma-yon bitta son sifatida yoziladi va har doim aralashgan son ayriladi. Aralashgan son ayriladi. Mahrajiga 9 va 0 sonlari qo'yiladi. Xo'p, 9 sonini yuqorida ham aytib o'tdik. Davrdagi raqamlar soniga qarab 9 qo'yamiz. 0 raqamini aralashgan songa qarab qo'yamiz. Agar aralashgan son bir xonali bo'lsa bitta 0, ikki xonali bo'lsa ikkita va hokazo. E'tibor beramiz, biz davriy kasrlarni sof yoki aralashligini qayerdan bilamiz? Agar virguldan keyin darhol qavs belgisi, ya'ni davr belgisi yozilsa, demak bu sof davriy o'nlik kasr bo'ladi. Agar virguldan keyin biror bir sondan keyin davr boshlansa, bu aralash davriy o'nlik kasr hisoblanadi. Xo'p, ana endi
davriy kasrlar ustida amallarni bajarishda, ya'ni qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish, darajaga oshirish muhimi davriy kasrlar ustida har qanday amallarni bajarishda e'tibor bering. Eng avvalambor ularni oddiy kasr ko'rinishga o'tib, so'ngra amallar ketma-ketligini bajaramiz. Ana endi davriy kasrlarga misollar ko'radigan bo'lsak. Mana misol uchun birinchi savolimiz 0 butun davrda 5 soni. Demak, bu sonimiz sof davriy o'nlik kasrga misol bo'lyapti. Butun qismi 0, 0 odatda yozilmaydi. Davrdagi son 5 surat yoziladi. Maxrajga bitta 9 yozib qo'yiladi. Xo'p, ikkinchi savolni ko'radigan bo'lsak, 3 butun davrda 71. E'tibor bering. Bu ham sof davriy o'nlik kasrga misol bo'lyapti. Butun qism 3, 3 yoziladi. Davrdagi son suratga yoziladi. Mahrajga 99. E'tibor bering. Davrda 2 xonali son bo'lganligi uchun davrga 2ta 9 yozildi. Yaxshi. 3-chi misolga e'tibor bersak, 0 butun 5 u davrda 6. Demak, bu aralash davriy o'nlik kasrga misol bo'lyapti. Xo'p. 0 butun qismi odatda butun qism 0 yozilmaydi. Aralashgan son bilan davrdagi son 56 ayrilgan 5 taqsim 90 qilib yozamiz. Xo'p, 56 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak 51 taqsim 90 soniga ega bo'lar ekanmiz. Xo'p, 4-chi holatga e'tibor beradigan bo'lsak, -2 butun 3 davrda 1 soniga e'tibor beraylik. Demak, bu ham aralash davriy o'nlik kasrga misol bo'lyapti. Butun qismi -2, demak -2 butun 31 dan 3 sonini ayirib, maxrajga 90 sonini qo'yib qo'yamiz. Xo'p, natijani hisoblaydigan bo'lsak, -2 butun 31 dan 3 ni ayiradigan bo'lsak, 28 taqsim 90 soniga ega bo'lamiz. Va bu aralash ko'rinishga keladi. Demak, bularni qisqartirib, so'ngra oddiy kasrga o'tib, amallar ketma-ketligini bajarib ketamiz.